Professor Hasanboy Do'smatov jangga chiqib ketmoqda. Inshaalloh chiroyli nokaut va g'alaba kutamiz. Rahmatjon Ro'zaxonov. Asad Xo'ja. Chempionlarimiz. Ne uzbox? Bo'ldi ham yo'q. Kim sizga? Ha, sizga o'zi. Какой раунд сейчас? Ин, какой раунд? Последний. Нет, что, 10-й раунд мы? Уже 10-й начался? Точно? Нет, 9-й. Ё-моё, он что-то, блин. Она опьёла трура, значит. А зачем мы там сидим, не там сидим? Здесь рядом, а там далеко, понимаете? Нам важно, чтобы вы рядом были. Знаете, как снимать? Pop Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzum va Wildberries kurslarida, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarida bizni kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizni jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizni o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Хорошо.
Bir round kaldı, bir round. Hazır bir round. İnşallah profesör alaba kazandı inşallah. Rahmet ona ge. Az diyeyim ben profesör alaba kazandı diyeyim ben. Amin. İbe kemer diyeyim şu an gelik diyeyim. Amin. Uzda kulak da kalası. Allah'ın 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 Ben bir kadam kaldı, da kalırsa. İnşallah. İnşallah. Bir kadam kaldı. Çakal. Allah kalırsa. Rahmet bana. Allah'a emanet olun.